Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli Xonqiz uz YouTube kanalimiz a'zolari hamda kanalimiz mehmonlari. Biz ko'rib turganlaringdek hamma uyda oldida uzum bor bo'lgan uzumzor ko'chasidamiz. Har birta uyda uzum ham bor. Lekin bu joylarda uzumdan tashqari boshqa bir yaxshi narsa ham bor ekan. Bu Eron xandon pistasini shu ko'pchilik xonadonlarda borligini eshitib, qisqa reportaj tayyorlashga qaror qildik. Uzumzor ko'chasi 59-chi uydan boshlaymiz. Ketdik. Laklardan ham emas, albatta kommentariyada fikr munosabatlaringizni kutib qolamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Keling o'g'lim, yaxshimisiz? Jabborov Qo'shmat tog'a. Ha. Mashina qilib siz mana shu pistagadan necha ma'lumot olgani kelgan ekansiz? Bu pistani ma'lumoti shundayki, bu ko'p yillik meva. Bunu boshqa daraxtlarimiz 300 yil umr ko'radi. Pista daraxti 1000 yil umr ko'radi. Sovuqqa chidash muddat chegarasi 60 gradus sovuqqa o'sha yilgi mevasini oladi-yu, keyingi yilga yana meva qilaveradi. Shunaqa xususiyatga ega. Mana shu biz har yili kamida 500-2000 tagacha ko'chat qilib tarqatyapmiz. Ko'chatlarni arzon narxlarda tarqatyapmiz. Buni kelib chiqishi birinchi bo'lib Chekshuradagi amakivachamiz Ermat bobo televizorda ham chiqqan. O'sha odam hozir o'tib ketdi, Alloh rahmat qilgan bo'lsin. O'shanikidan kelgan bu pista ko'chatlar. Tarqatyapmiz. Shu yilda o'zida ham mana Chimyonlik Hasanboyga 500 tup ko'chat tayyorlab berdik. Obori ekib xursand bo'lib ko'klatib yuribdi. 1 gektar yerga 500 tup ekdi. Bultur ham 500 tup oborib 1 gektar yerga ekgan, 2 gektar. Bizni niyatimiz mana shu pista mevasi nafaqat O'zbekistonda, yo Xong'isda, mana shu O'zbekistonni hamma joyida bo'lishini istaymiz. Ko'pga berib, ko'p qatorda bo'lsin deymiz. Pista ko'chati bizda mana shu nimaga 1-aprellarga normal ekadigan pista bo'ladi. Bizdan biz hozir Chimyonlarda ham ko'p odamlarga yana ekishda o'ylash kerak. Bir tup ekaman yo ikki tup ekaman. Ilojini boricha ko'proq ekish kerak. 10 tup eksa shundan ichidan bitta yo ikkita otalik chiqadi. Shundagina chiroyli yaxshi ko'p meva qiladi. Buni 18-20 yillik bo'lgan pista daraxti bir tupi hozirgi bozorda qancha sotilganini bilmayman-u 50 kilodan kam qilmaydi. 50 kilo degan so'z hozirgi bozorda shuncha narx bo'ladi. Mana hozir ko'rib turibsizlar pistani mevasi ko'rinyaptimi hozir pistani mevasi. Mana shunaqa bagidan ko'p qiladi pista. Qachonga kelib mevasi yig'ishtirib olinadi? Nimasi? Avgust oxirida pishishni boshlaydi. Shu sentabrda 15-lariga yig'ishtirib olinadi. Guli qanaqa bo'ladi? Gulini ko'rmadingizmi ota qurib turgan? Hozir ko'ramiz. Hop, etagida ekosi otaligi guli turibdi hali ham qurib qolgan qo'zqoringa o'xshab. Turibdi nima qilib? Mana shu pista daraxtini ekilganiga bu yil 12 yil ketyapti. Meva berishni boshlaganiga 5 yildan oz qilib turib yiliga qo'shib boraveradi ashib hosilini. 12 yilgi pista mana shu. 12 yoshga to'lgan. 12 yoshga to'ldi. Ha, ko'chati shu. Endi qolganlarini ham bir tanishtiring. Hammasi bir yilda ekilganmi? Hammasi bir yilda ekilgan. Har yili 500tadan 2000tagacha ko'chat sotyapmiz. Endi bu aynan uzumzor ko'chasida ayniqsa ko'p ekan. Qo'ni qo'shnilarda ham bo'lsa kerak. Qo'ni qo'shnilarimizda ham bor. Qolganlarini ham ko'raylikmi? Kimlarnikida bor endi? U Ermat bobodan kim? Ermat boboning ukasi Rahmatilloh bor albatta. Rahmatillohnikida bor, ana albatta Qahramonjonnikida bor. Bu pista ko'chatlar bo'ladi. Endi ko'proq biz qilyapmiz. Ular ozroq qilishib
Hozir ham naqd ko'chat bor. Lekin bir yillik sani biz arzon sotib olamiz, ularniki 2 yillik 3 yilliklari 35 ming sotilyapti. Ha, qimmatroq bo'ladi-da. Qimmatroq bo'ladi. Ha. Ana shunaqa. Lekin ekish uchun o'sha necha yillik ko'chat ma'qulroq? Iloji bo'lsa o'sha 1 yillik 15 santimetrga borgan ko'chatni ekilsa bexato yaxshi ketadi. Ben o'zim berganman, ana chimyonda hozir mevaga birinchi bir bitta ikkita meva ko'rsatdi deyapti. Absattor degan darveshnikiga 10 ta berganmiz. O'shandan ham 2 tufa erkakka chiqibdi. Otaligi. Otaligini alohida tayyorlanadimi? Yo'q, yo'q, o'zi chiqadi qattan bo'lsa ham. Mana hozir bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta mana onaligi turibdi mana shu yerda. Meva qilgani onaligi. Meva qilgani onaligi. Mana hozir otaligini oldiga kelyapmiz. Agar shu eksa yo'q, bu meva qilmayapti deb otaligini olib tashlasa, buni onaligi ham meva qilmay qo'yaveradi. Urchiyolmaydi-da buni. Bir-biriga urchishchi asalarilar yaqin joyda kelib urchitib mevasini ko'p qildiradi. Endi o'sha guli bor otaligiga yaqinlashib qoldi-ga mana. Ha, ana pastdagisi otaligi. Ha, bunisi. Ha, mana ikkovisi ham yonma-yon chiqibdi otaligi. Ikkita otalik chiqqan-a. Mana shu yerda ikkita otalik mana gullari tushib ketibdi ko'pi. Onaligi ham gullaydimi? Onaligi ham gullaydi, gullab turib, meva o'tadi. Bu demak o'sha guli, ha, gulini qurigan. Gulini qurigan, qorayib turganlar. Kerakligini onaliklar olgandan keyin quriydi. Ne? O'shaning uchun kesib tashlamayapmiz buni. Ha, otaligi ham kerak. Otaligi ham kerak. Buni kesib tashlasak, mana ular ham qilmasligi mumkin. Urchiyolmay qoladi. Hozir bunisi kichkinaroq o'xshayapti. Necha yillik ko'chat? Hammasi bir, mana shu bir kunda ekilgan daraxt mana shular. Mana mevani qarang, bunda ham hozir yaxshi, uchigacha nima, o'n uchlarni qarang. Bagi yo'q, lekin meva to'la. Ha, to'g'ri. Mana mevalari bor. Bir kilo pistadan o'sha 500 tup 600 tup pista ko'chat undiramiz biz. Endi uni ham qarash kerak. Ha, varankaga ma'lumotini bilish kerak. Varankaga baklashgan qirqib bir qarashdan balasaq qilib. Buni soz turpoqdan solib, betiga ekib, vaqtliroq chiqsin deb mana bog'tayga bo'lsa ham uzumni bagi bo'lmaydi deb plyonka bilan o'rab qo'ysiz o'sha mart oxiriga 1 aprellarga o'sha ko'chat tayyor bo'ladi. Ana shuna qilib tarqatyapmiz. Endi hozir sizda nechta tutdingiz? 1 2 3 4 5 ta onaligi, 2 ta nimasi? Otaligi. Otaligi. Hozir xudo xolasa yildan yilga qo'shyapti. Bu yil mana o'zi ko'ryapsiz. Mana o'tgan yili qancha uni tortganimiz yo'q, mana qarang. Tortilgan yo'q. Mana shuni bunday yig'ishtirib turib, so'ssiz hali to'yga qo'yayotgan taqsimchada bir boshi to'layaptimi? Har bitta shoxchasi haqiqatda bitta. Mana uzumni boshida, uzumni boshi. Boshi, to'g'ri. Ha, shunisi o'zi nima qilamiz? Serhosiligi shundan bilinib turibdi mana. To'g'ri. Bir taqsim hisoblasangiz anchagina bor. Mana qarang. Unda ikki taqsim ham ko'p. Ha, to'g'ri. Ikki taqsimdan ham ko'p. Ne, buni suvga chidamliligi, boshqaligi, osha ser suv ham emas, osha kam suv ham emas. O'rta me'yor suv bilan
yerde tellemedi. Şagali, daşli bulsam köklü uğradı. Ama ona kadar bizki matta bir metr geçe bir arada taş yok. Soğut şimdi yani böyle yaptım bana. Soğut yerde yani. Sos turpoqda. Demek turpoq tanlamaydi. Turpoq tanlamaydi. Sharoitida bemalol mana ko'kartirsa bo'ladi. 5-6 yilda so'lib qolar ekan. Yo'q, yo'q. Mashlar 12 yil, 12 yilligi. 5-6 yilda so'limaydi, 12 yilligi. 18 yil, 20 yillik bo'lib qolsa, mana shu minimum bittasi 50 kilo qiladi deb kitobiga yozib qo'ygan. Vet uchastkada magazinda kitobi turibdi. Eron xandon pistasi degan bor. O'qib ko'rib oldim. Endi bunga qiziqqandan keyin kitobini o'qish kerak. Ha bir kelin mevasini nimalardan ko'rish kerak? Mevasini ko'rish kerak, tabiiy. Qilgan odam bilan suhbatlashib, ma'lumot olish kerak. Mabodo qiziqadiganlar bo'lsa kelib, sizdan so'rayman, shu bitta narsa so'raydigan gaplarim bor desa, hammasini tushuntirib ko'rsatamiz. O'rgatamiz. Gap yo'q. Sog' salomat bo'ling. Qolgan qo'shnilarni ham kirib ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Mayli. Nasib istagi ko'chatdi. Asa akamlar ikkisida, men ham ikmoqchi bo'ldim. Ne buni ko'chatini qattan olaman dedim. Akam berdi, bo'lmadi, chiqmadi. Keyin lekin bozorga borib, bozordan lekin ko'chatdi. Bitta nima pista bodam sotadigandan qo'g'ilmaganini olib keldim. O'ylasam bitta sizdaqa yigit aytdiki, "Xola, buni nima qilasiz?" ekaman desam aytdi. Necha kirdingiz dedi 63 ga kirdim desam 63 ga kirganingizda pista ekasizmi dedi. Aytdim ekib qo'yganim yaxshi emasmi bo'lam dedim. Dedim men olib kelib unda u vaqtda 10 ming kod topildi. 10 mingga ekdi. Olib kelsam sanasam 94 ta chiqdi. 94 tadan 10 ta chiqdi ko'chat. 10 tadan ne mashatga cholim rahmatli mana lekin shunday boshlab ekdi yali 10 ta. O'n tane ekodi, uni qurish oson bo'lar ekan. Lekin undan endi mana shu hozir mana shu to'tta qoldi. Endi mana shu to'ttani mana shu mana ana unisi mana 10 yil bo'ldi. Mana unisi bultur ko'pgina qildi. Endi bu yil mana u bultur 8 ta qildi. Bu yil endi mana shu ana u 10 yillik, mana u 8 yillik. Endi ana unisi erkak chiqib qolgan, u juda katta bo'lib nima olib ketadi uni. Yaqinda lekin mana bolaga aytdim, aralab tashlasa bir tupa bo'ladi. Dedim, ashuni yarmini olib tashadi, bu erkak otali ekan-a bu. Bitta otali ham bo'lishi kerak. Ha, bitta otali u, ha. Endi anu narigilar endi 7 yillik. Anu narigisi bitta berigisi gul ko'rsatib qoldi, bu yil 3-4 ta qildi. O etakda bir tup mashinaqa bor. Dağı 7 yıl, 6 yıl diye. Eta bir tüpüm var, 5 yıl diye. Şu, şimdi maşı, ben onu uğrak uyanım sebepi, bültür, güde onu köp kıldı. Köp kıldı, ben ahamiyet vermemdim. Hani, münce nima çıktı. Yaksızı çıkıp, yağıp, nima. Hani, açılmadı, posta açılmadı. Açılmadı, neki, onunsa münüsüden sürüştürsem etti ki, nima, münü dedi, optu, op, koptu dedi işte. O'shaning uchun kecha optolarda buni tevasiga buni nimalarni tashab, xashaklarni tashab o'rab qo'ydim. Endi shu mashin cholim rahmatli, mana ikkimiz ikkan edi. Cholim oxirati obod bo'lsin, ko'rmadi, tatmadi. Endi men mana mevasini tatdim bu yil. Bu yilgacha qilganini lekin cholda tug'ilgan kunidan hammasini chaqirib, bolalarni qo'g'irib, mana shu oting ekkan pista edi. Barilarni og'zilarni tezsin. Yiylar dedim. Endi bu yurgisi mana u. Cholim jannatda bo'lsin endi. Men endi shu xong'iz bolasiman. Oqoltin asadga tushganman. Endi mana tushganimga 55 yil bo'ldi. Ismingiz kim, otangiz ismi kim? Ismingiz kim, otangiz ismi nima? Halimova Kimyoxona. Halim oqoltinda Halim tog'ani qizi edim. Otga tushganimga 55 yil bo'ldi. Cholim bilan 51 yil ro'zg'or qildim. 51 yil ro'zg'or qildim. Chol 7 ta. 7 ta farzand. Nechta o'g'il, nechta? 6 ta o'g'il, bitta qizim bor.
Endi bular hammasini uylab joyladim. Hozir endi 6 ta kelinim bor, 6 ta nevara kelinim bor, 7 ta nevara kuyovim bor. Endi mana hozir mana Qudratullohniki endi 4 ta bola bor. Birinchisi qizi hozirgi qiz, u 17 ga kirdi. Undan keyin otani egizi tug'di Hasan Husan. Ular 15 ga kirdi. Undan keyin hozir Fatima Zuhra tug'gan. Hozir endi 3 yashar o'shayapti. Tongqat ko'chirib men shular bilan yaqa qilaman, baqa qilaman, asna qilib bo'q. Ularga qaram, dehqonchilikka asnaqa. Endi bu Uzumzor ko'chasi bo'lgandan keyin uzum yo'q, xonadonda o'zi yo'q ekanda. Uzum-uzumlarga ham qarab turasiz. Ha, endi uzumlarga ham, ha, endi buni xomte yana nimasini uzum nima qilib turaman. Endi bu yil o'ma bultir bir marta xomtedan keyin chiqmadim. Endi bu yil Qudratullohni men senga o'rgatib turay, ke deb men eshikda qildim, Qudratulloh ko'chani qildi. Endi nimaga chiqib uch oyoqda. Endi necha yoshda o'rgatishni boshladingiz Qudratullohga? Qudratullohga 40 ta. 40 yoshga kirganda xomtedi endi o'rgatyapsiz. O'rgatdim. Xudo xolasi yana 40 yil o'zingiz qilavering bildi. O'sha shunaqa. Men bularga qilishadi, yoqmaydi menga. Yo'q, bo'lmayapti deyman. Hamma bola Allohga shukr, hammasi yaxshi, mehnatkash. Mana hammasi hurmatimni qilishadi. Hammasi hech qaysi mana mehnat qilmaymiz biz. Yomon uni qilmaymiz. Deyishmaydi. Xudoga shukr, kelinlarim ham, bolalarim ham qilishadi. Shu. O'zingiz ham yuringiz qo'ymaydi. O'sha boqqa, meva-chevaga, dehqonchilikka xolam urinsa, xursand ham bo'lsinglar kerak. Ha, endi shu har bir hammaga o'zini qo'lidan kelar yoshligidan qilib kelganiga chiroyli qilib uyiga qiladi. Chiroyli bo'lgan ko'rib biz ham yana o'zingiz qilavering deb hali qilsak ham baribir yana o'rgatib turamiz, so'raymizda. Bizga shu mayitni bunaqa qilaylikmi, anaqa bunaqa qilaylikmi deb o'zidan so'rab ish qilamiz. O'shaning uchun meva chevalar mana Xudoga shukr, uyiga chiroyli bo'ladi, yaxshi bo'ladi, chiroyli qilib sotyapmiz. Barakali ham bo'ladi. Barakali ham bo'ladi. Endi to'xtab qolsa kasal bo'lib qolmasin deb qo'rqamiz ham. Haligi harakat qilib turgani yaxshi deb chiqib shu qumte boshqa shu mana shu pistalarga qaraydi. Jeshida dehqonchiliklarni bariga bir sir ko'z yugurtirib aylanib kunda bir ashi bilan sal nima qiladi to'g'ri o'sha kunda yuraman shu mollar tega boraman ana unday bo'lmayapti bir unday bo'lmayapti negadirda bizga nazoratchi ko'rib qarab biz o'zimizdan so'raymiz aqlimiz yetmagan narsani aytib ko'rib bering mana aytmay oldin otamizdan so'rardik rahmatli otamiz o'tib ketdi endi hozir mana onamizdan so'raymiz. Eng katta boyliklarni Xudo xolasa. Onamizga mana qabul qilyapti kan. Yo'q, ajona, tanjoningiz sog' bo'lsin. Ko'p yillar shifolaringizga bosh bo'lib, brigadir bo'lib yuravering. Endi chiroyli duo qilib berasiz. Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Ilohimiy va robbil olamiy. To'y ustiga to'ylar o'tsin, yaxshilik kunlar o'tsin. Boshga, oshga Xudo kasb mikonlaringa baraka bersin, umri rizqlaringa baraka bersin, tanidorlaringni sog' qilsin. Hammamizni, hammamizni xonadonimizga payiz barakot bersin. Barakotli xonadonlardan qilsin. Hammamizni topganimiz to'ylarga, yaxshilik kunlarga bo'lsin. Alloh hamma xonadonga payiz bersin. Allohim baxt bersin, taxt bersin. Hammalaring qo'shganlik bilan qo'shaq qaringlar. O'g'il qizni orzu-xohisini billikda ko'ringlar. O'g'il qizlar baxtli bo'lsin. Hammamiz sog' bo'laylik, topganimiz to'y bo'lsin. Hamma bolalarga insof topiq tilayman. Hamma bolalarimga, hamma bolalarimcha sizga ham Allohim baxt tilayman, omad tilayman. Hamisha hammalaringning uylaring payiz barakot bo'lsin. Hammalaringning uylaring to'la un, cho'ntaklaring to'la pul bo'lsin. Hammalaring yigitlar ichida, buni mahalla ko'y, yurt olamda ichida bunday qilib gir deb yurishingizni Alloh nasib qilsin. Yana ashnaqa kunlarda ko'rishaveraylik bolam, sog' bo'ling, omadingizni bersin. Alloh sizni shu xongizga, sizga berganiga Allohga shukr, boshingiz tosdan bo'lsin. Xudoya, qo'shganingiz bilan qo'shaq qarib, bolachaqingizni orzusini ko'rib, yurt olamga xizmatlar qilib, to'y to'lqinlarda xizmat qilib yurishingizni Alloh nasib qilsin. Mana bizikida 6 ta o'g'il bo'lsa, siz ham o'sha 6 ta o'g'illarni qatorida yuravering. 6 ta o'g'il sizga ham Alloh bersin, bo'la. Xo'p. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qadrli fuqarolar, hamqishloqlar, mahalladoshlar, avvalambor bizning xonadonga tashriflaring uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bizni endi
şu ustachilik bilan shug'ullanishga katta akamiz Ermat Hoji aka kam olib sababchi bo'lganlar. 92-yil yillari Irondan o'sha 1 kilo xomini olib kelib, o'sha tomorqasida o'stirib, shuni voyaga keltirib odamlarga tarqashga sababchi bo'lgan insonlar. Shunda 2000-yil yillari borib biz ham shu akamizdan ko'chatini olib kelib ko'paytirganmiz. Shundan buyoniga mana shug'ullanamiz. 20 yil o'tdi. 20 yildan shaqa endi bir kamida bir 20 mingta ko'chat qilib tarqatdim. Shu Farg'ona, Bag'dod, Toshkent, Buxoro, Samarqand Vohatomonlarga ham olib ketishgan o'zlari kelib. Endi Ermat akam hodisa sabab bo'lganligi uchun shu akamlarni doimo haqqlariga duo qilib turishlarini so'raymiz shulardan. Hammalariga iltimos qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar. Endi bir ko'rsatsangiz, bu necha yillik daraxt endi? Mana bular endi hozir mana shu buni 5-yil. 5-yil. Ya'ni o'zimiz ko'cha qilgan. 5 yilda shunchalik bo'ldi qoyil. U nariga orqada o'sha Ermat Xo'jakamni olib kelgan o'sha kattalari ashularga 20 yil bo'ldi. 20 yil bo'ldi. Ha, ashularga 20 yil bo'ldi. Endi buni otaligi ham bo'lar ekan, onaligi bo'lar ekan. Ha. Nechta onalikka, nechta otalik bo'lsa yaxshi bo'lar. 10 dona onaligiga 1 dona otalik bo'lsa changlashga yaxshi bo'lar ekan. Yetadi, bemalol yetadi. Ikkita bo'lib qolsa ham ziyoni yo'q. Ziyoni yo'q. Mana misol mana shu mana otalik, mana shu yerda 5 ta bo'lsa, bitta mana shu otalik. Qolgan hammasi onalik. Endi ko'chatlar ham, ko'chatlar ham bor. Xolasi so'ragan. Mana mana shular ko'chatlar. Necha yillik bular? Bular bu yilgi yangi chiqarayotganlar. Ular bu yilgi ko'chatlar, ha? Bu yilgi mana shu tayyor. Bulari necha yillik bo'lgan? 1 yillikmi? Bu 1 yillik bu ko'chatlar. Hozir tayyor. Nimaga? Sakashga maqbul tayyor. Qolib ketishadi buni yaqinda. 1 yillik ko'chatlar. Taxminan hozirgi kunda necha pullar atrofida sotilyapti? Ko'chatlar endi necha pullar sotdingiz? Oxirgisi, eng oxirgisi ana oltarini bir qadrdonimiz chiqqan ekan. 2 yoshliklarni ana ular 20 mingni olib ketdi o'shani. Ko'chatlar 20 ming so'mdan beri bo'ldi. So'rab kelib zaril degan insonlarga ham bemalol qancha desa qilib beraveramiz. Mana mana ular ham o'sha 8 yillik ko'cha tashlar. 20 yillik buni tikka qator. Ha, 20 yillik mana shu tikka ko'chatlar. Mana shu yerda ham 10 tasiga mana bitta otalik qolgani onalik. Demak, bu bitta otalik, qolgani hammasi onalik, hammasi. Mana hammasi meva mevasi. Ne taxmin? Xomicha 30 kilo olasiz, uni ko'chani ochasiz, qurtasiz, boshqa bo'lib 10 kilo, 15 kilo qoladi eng ko'p qilganda. Eng ko'p, bo'lmasa 5 kilodan ortiq qilmaydi. 5 kilo bo'lsa ham o'zi bo'ladi bir tupidan. 20 ta bo'ladigan bo'lsa 100 kilo olasiz. Buni uydan olib ketadi o'zi. 100 ming nom olib ketadi. 100 ming nom o'zi olib ketadi. Endi taxminan hozirgi narxda. Ha, urug'ini alohida bir donasini o'sha ishqbozlari kelib o'zi palom bilan olib ketaveradi. Urug'i qanday bo'ladi? Urug'ini o'sha pishganda tevasan terib olaman men o'zi. Ha, terib. Alohida birinchi sog'inlanchi keyin nima qilib olib olinadi. Ha, bo'lmasam nima bo'lib ketadi? Hammasi ham chiqavermaydimi? Hammasi chiqaveradi. Otalik ko'payib ketadi. Saralash kerak urug'ni. Saralash kerak. Urug'ni ham bilish kerak. Bilish kerak. Ha, o'shanda nega? Hali daqa nimasi bo'lmasdan onaliklari yaxshi bo'lib tezda meva beradi. Qo'shnilarimizga ponni ta'minlaganmiz. Hammasiniki meva qilyapti hozir. O'sha buni qo'shnilarga birinchi navbatda. Ha, qo'shnilar hammasini nima qilib berganmiz, hammasinikida bor. Pista ko'chatlar xudo xolasa har yili nechta donagacha pista ko'chat qilib berishingiz mumkin oldindan bir aytib qo'ysa, keyingi yilga muncha ko'chat qilib qo'ying desa. U
5 bin takla alamız xolos. 5 bin. Bunu Teplisan o'shanga qilyapmiz da. Qishi bilan shuning ichida 5 mingta qilib olaman xolos. Undan ortiq so'maydi. Endi 5 mingta siz qilib beraladigan bo'lsangiz, qo'ni qo'shniga ham tarqatgansiz, ular orqali ham 15 mingtaga yetkazib yuborsak bo'lar ekanda, katta zakazlar chiqadi. Ha, bo'ladi. Ular ham qilib beraveradi. Katta zakaz qilsangiz, qilib beraveradi ular. Hammasi o'rgan qolgan. Ilohim barakasini bersin. Bu xolos o'zingiz foydalanadigan narsa bo'lishi mumkin, lekin buni ko'chatini bersangiz, ko'chatni ekib, buni ko'paytirsa, bozorda arzongarchilik bo'ladi, sal bo'lsa ham, to'g'rimi? Shunaqada, endi bu kam joydan emas, o'zimizda yetishtirilgan, ko'zingiz oldida o'zingiz o'stirgan mevani yeyish bir boshqacha bo'ladi. Boshqacha bo'ladi. Boshqa yerda nima bo'lgandan ko'ra o'zimizda ham nimasi yaxshi bo'lar ekan, nima? Xomi. Bu ancha nima tabiiy nima bo'lganligi uchun qandaydir anu davlini suvollarga ham xomini yesa foyda bor ekan. Ancha doktorlar kelishib nima qilib olib ketib, shuni tavsiya qilib qo'g'irmasdan yesa foydasi yaxshi bo'lar ekan. Qo'g'irmasdan yeyish uchun buni o'zi uyda o'stirish kerak bo'ladi, qo'g'irilmagani nimasi. Rahmat. Jahongirjon, bu ko'chalarimiz 2 yasharligi. Mana mana shu yerda 500 ta qilib qo'yganmiz. Ana oltarida yangi yer ochishdi-ku. Yoshlar. Ha, ana shu yerdan bir tadbirkorimiz kelib yetib ketgan edi. Tayyorlab qo'ydik, olib ketadi. Ana nima kelib ketgandan keyin olib ketaman dedi hozir. Bu yerda nima qilibdi? Olib borib o'sha boqqa ekadi, boq qilyapti. O'shancha ash qolgan alohida. Qolganlar egalar olib ketdi. Endi 2 yillik bo'lib qolsa, mabodo 2 yilgacha baribir unga qaraysiz, vaqtingiz ketadi, ha, nimasi ketadi. 2 yillik ko'chatlari nech pul? 2 yilligini 30-35 dan beraman. Bu konteynerda. Hech qachon nima bo'lmaydi. Doim garantiyasi bilan ko'kladi. O'sha tagida kulogi bor, o'sha nimasi bilan olib turib, kulogini tagini bunday ochib qo'yiladi, qolgani shunday o'zi nimasi chiqaveradi. Hiç kaçan kurumaydı. Ha, yaxşı. Rahmat ağa, barakasını versin dehqonchiliklaringizga. Rahmat. Sağ salomat. Sağ bo'ling. Sağ bo'ling. Salomat bo'ling.